Ahmad Lutfi Qozonchi, Qaynona. O'zbek o'quvchilarga Saodat asri qissalari, O'gay ona romanlari orqali yaxshi tanish bo'lgan Ahmad Lutfi Qozonchining mazkur asari chin go'zallik, yuksak axloq, qaynona o'g'il kelin o'rtasidagi muammolar va ularning go'zal yechimi haqida. Bu kitob muhtarama qaynonalar, suyukli kelinlar, bo'lajak kuyovlarimiz uchun sodiq hamroh bo'lishiga aminmiz. Tarjimon Yo'ldosh Eshbek. So'z bosh muallifi O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Malik. Muharrir filologiya fanlari doktori Bahodir Karam. Mas'ul muharrir filologiya fanlari nomzodi Abdumurod Tilavov. O'qib ibrat olaylik. Bismillahi rohmani rohim. Sarvar olam Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qilgan ekanlar kim Alloh go'zaldir va go'zallikni sevar. Go'zallik deganda biz nimani tushunamiz? Yuz chiroyinimi yo libos chiroyinimi? Go'zal oila deganda nimani tushunamiz? Bu savollarga javob topish uchun ko'p donishmandlar fikr yuritganlar. Durdona asarlar yozib qoldirganlar. Musulmon odamga uning oilasiga xos go'zallikka erishish yo'llarini Qur'oni Karimda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlaridan o'rganamiz. Go'zallikni boshqa yoqlardan izlash behudadir. Muhtaram xo'jamiz Ahmad Lutfi Qozonchining qo'lingizdagi qaynona asarlarini o'qigach, ana shu go'zallikka erisha olgan bir mo'tabar oila bilan tanishdim. Bag'oyat huzurlandim. Men yaqin yillarda bu kabi ham maroqli, ham foydali asarni o'qimagan edim. Asar Munavvar xonim timsolidagi ibratli qaynona haqida bo'lsa-da, unda islomga xos xulqlarning yuksak namunalarini ko'ramiz. Yetim haqqini ado etish, sadaqa-ihsonni pinxona qilishning fazilati, masjidda ibodat qilish odobi, dasturxonda isrofgarchilikka yo'l qo'ymaslik, qizlarning behayo kiyimi, qaynona, o'g'il, kelin majburiyatlari. Xullas, go'zal musulmon oilasi uchun xos bo'lgan fazilatlarni ko'rdim va bu kitob shunchaki roman emas, balki go'zal axloq sharaflangan roman, har bir oilada qo'lma-qo'l o'qilishi shart bo'lgan kitob degan qarorga keldim. Asarda qalamga olingan qaynona, kelin muammolari bizning oilalarda ham bor. Kelishmovchiliklar orqali buzilayotgan oilalarning soni tobora ko'paymoqdaki, bu bizlar uchun g'oyat tashvishli hol bo'lmog'i kerak. Bu kelishmovchiliklarning, bu buzilishning sababi tarbiyasizlikdir. Biz bo'lajak oila boshlig'i o'g'illar, bo'lajak kelin bo'lmiş qizlarimizni to'g'ri tarbiyalay olmaymiz. To'y uchun hashamlarni to'playveramiz, ammo go'zal xulqlarni egallashiga e'tiborsiz qolamiz. Oqibat esa roman garchi turk oilalari haqida bo'lsa-da, unda biz o'zimizni ko'ramiz. Azizlar, kitobni shunchaki o'qib qo'ymang. Voyaga yetayotgan farzandlaringiz bilan birga qayta-qayta o'qing. Munavvar xonimning, o'g'li Mustafoning, kelini Aminaning xulqlarini anglating. Ularda shunday xulqni tarbiya qiling. Shunda ertangdan kuyovga uzatadigan qizingiz taqdiridan ko'nglingiz xotirjam bo'ladi. Bu kitobni muhtarama qaynonalar ham, suyukli kelinlarimiz ham o'qisinlar. Birga o'qisalar yanada yaxshi. Ayri-ayri o'qisalar ham birgalikda amal qilishga kirishsalar a'loroq bo'ladi. Endi muallif haqida ikki og'iz so'z. Ahmad Lutfi Qozonchi afandimiz o'zbek kitobxoni uchun notanish emas. Muhtaram zotning ulug' asarlaridan Saodat asri qissalarini o'qigansiz. Keyin O'gay ona romani bilan tanishdingiz. Kamina bu kishining suhbatidan bahramand bo'lish baxtiga yetishganlardan. Turkiya safari arafasida Saodat asri qissalari bilan tanishib, muallif bilan ko'rishmoq orzusida bo'lib edik. Turkiyalik birodarlar bizning bu orzumizdan xabar topishgach, mamlakatning qadimiy poytaxti Bursa shahriga bordik. Nurulloh Muhammad Raufxon bilan birga universitet
ilohiyot fakulteti dekani huzurida ancha o'tirdik. Dekan "Hojam hozir keladilar" deganlariga biz u kishi uyda ekanu kelib qolarkanlar deb o'ylabmiz. Oradan 1.5-2 soatlar o'tgach dekan yana telefon qilib "Band ekanlar, chiqa qolaylik" dedilar. Keyin bilsak, muhtaram afandimiz 2-2 qavat yuqoridagi o'z xonalarida ish bilan band ekanlar. Biz suhbat oxirida u kishini O'zbekistonga taklif qildik. U yerga borib nima qilaman, men bajarishim lozim bo'lgan biror ish bormi? Deb so'radilar. Biz kitobxonlar bilan uchrashasiz deyishdan boshqa gap topib bera olmadik. Ahmad Litvi Qozonchi hazratlari gapimizni eshitib, miyg'larida kulib qo'ydilar. Dekan izoh berdilar. Hojam bekordan bekorga safarlarda yurishni yoqtirmaydilar. Vaqtni g'oyatda qadrlaydilar. Bir yili xorijdagi bir yig'inga yuborib edik, 2 kunda qaytib keldilar. Siz o'qiydigan bu kitobning muallifi ana shunday o'z kasbiga fidoi inson. Ahmad Lutfi hazratlari garchi taklifimizni qabul qilmagan bo'lsalar-da, yurtimizga o'z asarlari bilan kirib keldilar va ko'plab kitob muhibblarining qalbidan joy oldilar. Ta'bir joiz bo'lsa, muhtaram afandimiz qaynona bahonasida yana tashrif buyurdilar. Biz qo'limiz ko'ksimizda "Xush keldingiz muhtaram zot" deb qarshilaymiz. O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Malik. Birinchi qism. Munavvar xonim asr namozini o'qib bo'ldi. Shu payt o'g'lining "Yaxshi qoling yonajon, Alloh yor bo'lsin" degan gapidan odati bo'yicha bozorga ketayotganini angladi. Ona boshini qimirlatib "Oq yo'l o'g'lim" deya javob berdi va tasbih o'g'irishda davom etdi. Muntazam bir holatda tasbih donalari uning botinida kechayotgan ma'lum bir zikr jarayonidan dalolat berardi. Yuziga dilidagi huzur halovat va ma'naviy zavq aks etgan sokin va nurli ko'zlari esa muloyim bir tarzda tizzalariga qaragan. Gohida bu sokin ko'zlar bir nuqtaga tikilib qolar va ehtimol hech narsa ko'rmas edi. Har bir ona farzandini yaxshi ko'rishi tabiiy, biroq Munavvar xonimning o'g'liga bo'lgan mehr-muhabbati boshqacha. O'g'lidagi go'zal odob-axloq yillar davomida chekkan mehnati hosilasi edi. O'g'li kelishgan, qovurli yigit edi. Bundan tashqari o'g'lining olijanobligi ona ko'ngliga huzur baxsh etardi. Mustafoning axloqidan onasining ko'ngli to'q, bema'ni tengqurlaridan uzoqligini biladi. Bu ishonchni tog'asining o'g'li ham tasdiqladi. Munavvar, men Mustafoni juda ham yaxshi ko'raman. U bizning huzurimizda qanday bo'lsa, boshqalar yonida ham xuddi shunday. Odobi, tarbiyasi haqida ortiqcha tashvishlanishning hojati yo'q. Biroq mening so'zlarim seni xotirjam qilmas ehtimol. Balkim uning xatolarini sezmayotgandirman. Mayli, boshqalardan fikr so'raylik-chi. Nima deysharkan? Chorumning tinch va osuda choyxonalaridan biri. Choyxonalarning ko'pchiligi qariyalar. Yusuf afandi shu choyxonaning doimiy mijozlaridan biri. Ammo ba'zan asrdan so'ng 2 yosh yigit ham keksalar suhbatiga somiy bo'lishadi. Ulardan biri Mustafa. Yosh bo'lishiga qaramay, kattalarga el bo'ldi. Yoshlikning jo'shqin tuyg'ularini aqliga bo'ysindirdi. Saratonning kishi nafasini qaytaruvchi haroratini sekin asta pasaydi. Asr namozini jomida o'qigan namozxonlar bir piyola choy uchun choyxona tomon yurishdi. Yusuf afandi ham 2 do'sti bilan choyxonaga kirdi. Joylashib ulgurmaslaridan xizmatga yetib kelgan choyxonachi yigit stol ustini chaqqonlik bilan artgach qaddini rostladi. "Nima istaysiz?" degan savolga o'rin qoldirmay, "Choy bolam" deyishgach, "Xo'p bo'ladi" deb uzoqlashdi. Jomidan chiqqach Usmon og'a bir yetim masalasida so'z ochdi.
rahmatli bo'lgan mahalladoshining bolalardan birini asrab olishga qaror qilingan edi. Boqib katta qilish savobini olish niyatida edi. Biroz nafas rostlagach, nima qilay og'ayni, Allohning ne'matiga shukr, bizga berdi, bermadi deb nonko'rlik qilmay, bir bolani olib katta qilsam nimam kemayadi. Xotinim ham Xudo yo'lida bunga rozi bo'ldi. Alloh dargohiga olib boradigan nima amalimiz bor? Shu bola sabab Alloh bizni afv etar, dedi. Xursand bo'ldim. Qarshi chiqarmikan deb xavotirlangan edim, dedi. Yusuf afandi gapga qo'shildi. Usmon og'a, juda ajoyib ish bo'ldi. Alloh sendan rozi bo'lsin. Bir yetimning ko'nglini olish, uyingda ulg'aytirish naqadar yaxshi. Bu yaxshilik tufayli senga savoblar yog'iladi. Bunday holatni boshdan o'tkazmagan odam yetarlicha his qila olmaydi. Ammo yetim haqqiga yetarlicha rioya qila olarmikansan? Bu haqda yaxshiroq o'ylab ko'r. So'ngida noliydigan ahvolga tushgandan ko'ra, hozir chorasini qilgan ma'qulroq. Yetim yesirga shayton yondosh bo'ladi deydilar. Ularning ko'nglini topish juda mushkul. Otasi o'lgudek urganida ovozini chiqarmagan bola, u o'lgandan so'ng boshini silagan qo'lni urayapti deb hisoblaydi. Yetimning ko'ngli yarim bo'ladi og'a. Shuning uchun bu ishni uddalash juda qiyin. Bir-ikki xoplam choy ichib so'zida davom etdi. Men senga maqbulroq bir yo'l ko'rsatay. Ma'qul topsang amal qil. Bu sen uchun qulay va savobliroq. Usmon og'a so'radi. Qanday? Yusuf afandi yana bir xoplam choy ichgach, bola onasining yonida qolsin. Haftada, oyda bir ehtiyojlari uchun pul berib tur. Yegulik yubor. Biror do'kondan savdo sotib qilsinlar. Pulini to'la. Birorta nonvoyxonaga nonvoyxona bilan kelish, nonlarini o'sha yerdan olsinlar. Menga qolsa bu yo'l yaxshiroqdir. Bolasi bittami? Yo'q, uchta. Kenjasini olmoqchiman. Juda yaxshi, lekin butun oila bilan xizmatida tursangiz ham, unga ona muhabbati, hasratini unuttira olasizmi? Menimcha yo'q. Eng johil, hatto bolasini kunda kaltaklaydigan ona ham o'sha bola uchun dunyoning eng dilbar, mehribon onalaridan ko'ra sevimliroqdir. Oqshomgacha bir burda non bermay yig'lasa ham, uning bu holi saroylarda noz-ne'mat ichida ulg'aymoqdan yaxshiroqdir, bola nasdida. Qolaversa, sen bu bolani olgach, bir dardlari ming bo'ladi. Onadan tug'ishganlardan ayrilish dardi yomon. Yusuf afandi ohangini biroz o'zgartirib so'radi. Bu bolaning onasi, aka-ukalari siznikiga kelib ketib turishadi, shundaymi? Albatta, xohlagan paytlarda, xoh kecha bo'lsin, xoh kunduz, istagan paytlarda eshigim ular uchun ochiq. Bolalar kelsinlar, bir yo'ynasinlar, onasi kelsin, ko'rsin, mehrini qondirsin. Bu ularning haqlari. Zero, ularning uchrashishlariga yo'l qo'ymasam, qilgan ishim zulmdan boshqa narsa bo'lmaydi. Yusuf afandi so'nggi xoplam choyini ichgach, alhamdulillah deb dastro'moli bilan og'zini artgandan so'ng so'radi. Bola olgach yaxshi kiyintirasanmi? Albatta, o'z farzandimdek ko'raman. Uni oldingi ahvoliga tashlab qo'yolmayman-ku. O'z farzandimdek bag'rimga bosmasam, olib nima qilaman? Xizmatkordek tashlab qo'ysam, Alloh nima deydi? Sen nima deysan, og'a? Shu paytgacha so'zga aralashmay o'tirgan Mahmud og'a gap so'zlarini diqqat bilan eshitmoq dedi. Ko'zlarini bir nuqtadan olmay javob berdi. Siz ishga meni aralashtirmang. Bir to'xtamga keling. Men oxirida fikrimni aytaman. Yusuf afandi davom etdi. Juda yaxshi. Bu bolani kiyintirasan. Uni kelgan holida tashlab qo'ymaysan. Men buni bilaman. Bunga ishonchim komil. Balki u sening uyingda hech yerda topolmaydigan darajadagi huzur halovatni topar. Lekin ish bu bilan bitmaydi. Uning nozik bir jihati bor. Qolgan ikki bola siznikiga kelganlarida uni yaxshi liboslarini ko'radilar.
Rafiqing ularga uylarda doim ham bo'lavermaydigan yeguliklar tutadi. Bu aslida juda yaxshi, lekin o'sha bolalar ukalaridek sharoitda bo'lmagach ranjidilar. Buni ko'tara olmaydilar. Uyga borib, ehtimol onalarga bizga ham o'sha narsalardan olib ber deb xarxashi qilar. Bu yoshlarda ular ham mayli ukamiz yaxshi yashayotgan ekan, biz sabr qilaylik demaydi albatta. Ulardan buni kutish yaxshi emas. Bolada. Demak, qarang, bir bolaga yaxshilik qilasiz, ikkinchi tarafdan ikki bola xafa bo'lishi mumkin. Shu payt Mahmud og'a choy tashuvchini ishora bilan to'xtatib dedi. Choylarni yangilab, qaynog'idan keltirgan bolam. Yusuf afandi so'zida bir oz davom etdi. Siz yana mening aytganlarimni o'ylab ko'ring. Dovdiramang. Bir bola sizning uyingizda go'shtli palov yeydi, boshqa ikkovi quruq piyoz bilan qorin to'ydiradi. Menimcha, uchovining bir yerda yolg'on yegani afzalroq. Agar xayrli bo'lsin desangiz, shunday qiling. Fikrim shu. Nima deysiz, Mahmud og'a? Mahmud og'a o'ylamasdan so'ylamaydi. Hozirga qadar u ham muammo ustida jimgina bosh qotirdi. Ikki suhbatdoshni diqqat bilan tinglab, to'g'ri fikrni ajrim etishga harakat qilardi. Bu orada choychi qaynoq choy keltirdi. Og'a choyga shakar solib aralashtirarkan, bu masalada shoshmagan ma'qul. Choydan ichinglar, marhamat. Xo'sh, modomiki niyatimiz xayrli ekan, ishimiz ham shunga muvofiq bo'ladi inshaalloh. Qana-qana choydan ichinglar. Choychi bo'lingach, Mahmud og'a vazminlik bilan so'z boshladi. Azizim, to'g'ri, yetim boshini silash juda savobli, juda xayrli ish. Biroq yetim haqqiga risoladagidek rioya etish esa har kimning ham qo'lidan kelmaydi. Holbuki, savob olishning asosiy sabablaridan biri ham shu. Usmon og'aga qarab, modomiki ezgu bir ishni niyat qilgan ekansiz, menga qolsa Yusuf afanda aytgan taklif munosib yo'xshaydi. Agar bolaning onasi ham, otasi ham bo'lmasa, uni uyingizga olib borganingiz ma'qulroq edi. Biroq hozirgi vaziyat boshqacha. Demak, bolani olmasdan orqavoratdan yordam berish xayrliroq bo'ladi. Agar rozi bo'lsangiz, bu ishga men ham bosh qo'ysam. Og'ayni, tashabbus sizdan albatta, ammo barobar harakat qilib, savobdan men ham hissa olayin. Muhimi shuki, bu yordam faqat maxfiy bo'lishi lozim. Uyga borib, bolani olmaslikka qaror qildim deysiz. Bolani urib, so'kib, savob o'rniga gunoh orttirmaylik tag'in deysiz. Ayolingiz mubodo, bolani olmadik-ku, yeb ichishini ta'minlab turibmiz deb qolsa bormi? Bu gapni o'sha ona eshitsa, ko'ngil qolishma bo'lmasin. Shunday emasmi, afandim? Yusuf afandining haq so'ziga Usmon og'a ham nima ham deyolardi. To'g'ri, juda ham to'g'ri. Alloh madadkoringiz bo'lsin. Alloh savobdan bebahra qilmasin dedi. Yetim masalasi shu bilan yopildi. Bir necha daqiqa jim qoldilar. Eshik tomonga qarab o'tirgan Yusuf afanda Mustafa bilan o'rtog'i kirib kelganini ko'rgach, mavzuni ochishga qulay fursat ekan deb sekingina chaqirdi. Mahmud og'a, og'a boshini ko'tardi. Ha afandim, dedi. Ko'pincha unga faqat afandi deb xitob etardi. Og'a, ana bu bolalarni ko'ryapsizmi? U ana bu stolda o'tiribdilar. Og'a boshini o'sha tomonga burdi, qaradi. Ha, ana yigitlarmi? Ularni anchadan beri ko'rib turaman. Xo'sh, nima deysan? Nimaga nima deyman? Ya'ni bu yigitlarning bizdek keksa yoshli kishilarning orasiga qo'shilishiga, bu choyxonaga kelib ketishlariga, ko'ryapsanki, oramizda boshqa yoshlar yo'q. Mahmud og'a unga taajjub aralash qarab turdi-da, gap boshladi. Hazirlayapsizmi? Sizga nima bo'ldi? Charchagan ko'rinasiz? Bular oliy janob, azamat yigitlar menimcha, bu yerda bizdan ko'ra ko'proq yarashadi. Agar choyxona bir bog' u bo'ston bo'lsa, uning eng toza gullari shu ikki azamatdir.
Biz bugun aql hushimizni yig'ib olganmiz. Ammo agar biz shu yigitlar yoshida bo'lsak, vujudimizda kuch-quvvat to'lqinlanib tursa, o'zimizni tuta bilarmidik? O'ylab ko'raylik. Biz o'spirinlik paytimizda shularga o'xsharmidik? Yo'q. Hozirgi serfayz bir holga kirguncha qadar nelar qilmadik? Ular esa hozirdanoq hayotini o'zgacha bir mezonlar asosiga qurganlar. Kim bilsin, bizning yoshimizga yetganda qanday bo'ladi ular? Fazilatlari shuki, ular yomonlikka kuchi yetmay qolganidan so'nggina yomonlikdan yuz o'girgan emas. Mahmud og'a ikki yigitga yana bir qur ko'z qirini tashladi va so'zida davom etdi. Keksa kishi nima uchun hurmat qilinadi? Menga tushuntiring. Vazman, odob axloqda ibratli, hayotda tajribali, tarbiyali bo'lgani uchun emasmi? Masalan, 60 ga chiqqan kishi oppoq soqoli bilan mast alast yursa nima bo'ladi? Hatto bola ham uni kalaka qiladi, xorlaydi. Odamlar oldida bir pullik hurmati qolmaydi. Yoki yomon so'zlar bilan ikki gapning birida so'kinib, og'ziga kelganini aytadigan odamni kim ham hurmat qiladi? Insonning izzat-hurmatga loyiq, noloyiqligi xatti-harakatidan ham bilinadi. Nazarimda bu bolalar garchant yosh bo'lsalarda, ma'naviy axloqiy jihatdan yuksak darajaga yetishibdi. Bular ham tengdoshlariga o'xshab, kayf-safoga berilib, turli qimorxona yoki mayxonalarda kunini tunga ulasa, nima ham qilardingiz? Ota-onalari yoki qarindosh urug'larini isnodga qoldirsa-chi? Dinga, iymonga, hamiyatga dushman dog' bo'lsa, amallarini anglamasa, ne qilardingiz? Hayvonlardek maqsadsiz, tilsiz jonivorlardek beparvo yurish bular tabiatiga noloyiqdir. Menimcha, bular ba'zi bezori yoshlarga aralashmadan to'g'ri yo'l tutmoqdalar. Oramizda bulardan azamatlarning ko'paygani yaxshida. Usmon og'a uning gaplarini tasdiqladi. Juda o'rinli, zarur gapni aytdingiz. Shularga o'xshash odobli o'g'lim edi. Yana Allohdan. Allohdan nima istardim? Qonlari qaynagan, kuch-quvvatlari to'lib toshgan bir paytda quchoq ochib turgan munkirga berilmasdan ibodatida yetsa, otasi, bobosi, tengdoshlarining jiddiyatiga erishsa, koshki zamonaviy yoshlarimiz shulardek hech bo'lmasa shularning yarmicha bo'lsa edi. Usmon og'a so'zini tugatarkan achinib, afsuslanganday boshini chayqab qo'ydi-da Yusuf afandiga qaradi. Afandim, siz har holda bir yaxshilikni niyat qilgansiz. So'ng choy tashuvchiga sal ovozini ko'tarib, "Bolam," dedi va qo'li bilan "Bu yoqqa kel" deb imladi. "Sen bizga 3ta qahva keltir. Ho, anavi ikki azamatga 2ta choy olib bor. Bizdan ekanini aytma." Yusuf afandining uyi. Kechki taom payti. Uy bekasi nazarida Yusuf afanda biroz mayuslik ko'rindi. "Afanda, bugun biroz xafa ko'rinasiz. Biror narsadan xafamisiz?" "Ha, xonim, bugun biroz xafa bo'ldim." "Bir gap bo'ldimi? Yaxshilikka bo'lsin ishqilib." "Bo'ldi. Do'stlarimizdan Usmon og'a boru, shu kishi bir yetimni asramoqchi." "Xafa bo'lganingizga qarang. Buni nimasiga qayg'urasiz?" "Sen shoshilma xonim. Men ham bir yetimga yordam berilayotgani uchun xafa bo'lyapman. Demadim-u, oladigan yetimi 3 aka ukaning biri ekan. Otalari yaqinda vafot etibdi. Usmon og'a birini olmoqchi, boshqa ikkisi shunday qolar ekan. Hammasi onasining bag'rida bo'lsin. Siz tashqaridan yordam bering," dedi. Qabul qildi. Mahmud og'a ham unga yordam bermoqchi. "Faqat bu yaxshilikka men ham qo'shilayin, bu savobga men ham sherik bo'layin" deyolmadim. O'yladim. O'zimiz tirnog'imizning kirini so'rib o'tirgan bo'lsak, ularga qanday qilib yordam beramiz? Hayronman. Sharoitimiz bemalol bo'lsa, biz ham yetimni boshini silab, ko'nglini olsak, xursand qilsak, xonim. Xonim unga tasalli berdi.
Afanda, siz ham bir yaxshilik qilgansiz. Biri sevinib, boshqalari boshini egib qolishining oldini olgansiz. Yaxshilik o'rniga yaxshilik qiluvchilarni to'suvchilardan bo'lganingizda dodimizni kimga aytardik? Xudo saqlasin. To'g'ri qo'limiz uzun bo'lsa qani edi. Biz ham bu ishga qo'shilsak. Ko'ngil istaydi, ammo nechora. Bobom aytardi, bir xayrli ishni bajarmoq istab imkoni bo'lmasa, shu niyati uchun ham savob olarkan. Endi duo qilaylik. Alloh ishimizni o'nglasin. Niyatlarimizning ro'yobga chiqishiga madadkor bo'lsin. Yusuf afanda bu so'zlardan mamnun bo'ldi. Imkoni bo'lsa, Usmon va Mahmud og'alarga sheriklik qilardi. Ayni paytda yaxshilik etgani kabi savobga sazovor bo'lish tushunchasi uni sevintirdi. Yaqinda imom aytgan gapni yaxshilab eslashga harakat qildi. Agar biror kishi daryo sohiliga yo'lovchilar dam olganda otlarini bog'lab qo'yish uchun bir qoziq qoqib qo'ysa, Alloh taolo shu sababli unga savob beradi. Undan keyin yana bir kishi kelib, odamlar surinib yiqilmasin deya shu qoziqni sug'urib tashlasa, unga ham xuddi shunday savob beriladi. Niyatning ahamiyati muhimdir. Xotini bir piyola qahva keltirgunicha shularni o'ylab quvondi. Ko'ngli taskin topdi. Endi bemalol qahva ichsa bo'ladi. Piyolani bo'shatar ekan ko'nglida bir savol tug'ildi. Daftarga yozilgan savobning bu yetimlarga qanday aloqasi bor? Bu savob ularning qornini to'yg'izadimi yo xursand qiladimi? Yo'qsa ustiga bir kiydirarmikan? Hattoki kim ham kiydirmaydi. Bechora Yusuf, sen nomai amolingga yozilgan savobdan darhol xursand bo'lding. Yetimlarchi, ularning ko'z yoshlari tinadimi? Ha, masala g'oyat muhim. Mabodo bu faqat o'ziga aloqador bo'lsa, ish osongina ko'char edi. Afsuski bunday emas. Yusuf afanda o'zining shirin o'ylarida o'z uyalib ketdi. Ey Xudoyim, menda to'g'ri o'ylashni, to'g'ri yo'ldan yurishni nasib etgin, dedi. Bu orada xotini kirib keldi. Hozirgina xayoldan o'tgan fikrlarini so'zladi. Xotini boshini qimirlatib, uning gaplarini tasdiqladi. Afanda, ko'p o'ylamang. Yetimlarning onasi bor. Muammo hal bo'ladi. Mana mening 3 ta ko'ylagim bor. Bittasini beraylik. Inshaalloh xursand bo'ladi. Ehtimol o'zi kiyar yoki bolalariga kiyim qilib berar. Oradan junday fursat o'tib, xotini ichkaridan yangi bir ko'ylak bilan ro'mol olib chiqdi. Yaxshilab o'rab, erining qo'liga berdi. Shu payt muazzin xufton namoziga azon aytdi. Yusuf afanda "Yo Alloh" deb o'rnidan turdi. Jomida namozni ado etgach, xotini bergan tugunchani olib, tim qorong'i ko'chaga oydin niyat bilan chiqdi. Tong g'ira-shira yorishgan damlar. Xarobroq uyning kichik bog'i o'z bag'rida uy bekasi uchun kutilmagan sovg'a saqlardi. Tong namoziga uyg'ongan uy bekasining lablari bir muddat qimirlab turdi. So'ng ko'zlari otasiz uxlashga endi ko'nikayotgan 3 go'dakka tushdi. Ezildi. Jimgina yotoqdan chiqdi. Farzandlariga Allohdan rizq so'rab, ularni parishon qilmaslikni tilab duolar qildi. Ko'zlarida paydo bo'lgan 2 tomchi yoshni sidirib, hovliga chiqdi. Yuzlari yorilgan sarin shamol uyqusini haydadi. Duolar qilib, tahorat olgach o'rnidan yurarkan devor tubidagi qoraygan narsaga ko'zi tushdi. Nima ekan u? Qarasa bog'langan tugunchi, ochib ko'rdi. Yangi pokiza ko'ylak, bitta ro'mol. Bir zum nima qilishini bilmay qoldi. Nima qo'ydi ekan? Kim tashlab ketdi ekan buni? Olsammi yoki yo'qmi? So'ng bildirmay yaxshilik qiluvchilarning ishi deya olib ichkariga kirdi. Namoz o'qidi. Qur'oni Karimni ochdi.
Ira o'lgandan beri har tong Yosin o'qishni odat qilgan edi. Uning ruhi o'qigan Qur'on saodati bilan huzur topishni o'ylab tilovatga kirishdi. Qaysi biri oldin o'lsa, tirik qolgani o'lgunicha unga bag'ishlab Qur'on o'qishni unutmasdan duolar qilishni eri bilan ahdlashgan edi. Bu o'sha va'daga vafo edi. O'qidi. Qur'oni Karimni yopdi. O'pib ko'zlariga surdi. Kelin bo'lib tushgandan tikkan jildning ichiga soldi va joy yildi. Ertalab soat 8:00 eshik taqilladi. Usmon og'aning xotini kelgan edi. Kenja o'g'lini o'zlariga olish taklifi. Ona yuragini ta'riflab bo'lmas darajada qattiq istiroblar to'ldirgan edi bu. Bir bahona bilan tashqariga chiqdi. O'g'lini bag'riga bosdi. Hidladi, o'pdi, takror-takror quchdi. Bir yoqda ko'z yoshlarini artar, bir tarafdan "Go'dakim, bolam, yetim farzandim" deya sekin ingrar. Bola esa nimalar bo'layotganini anglamasdi. "Ona, yig'lamang, yig'lamang ona" deya boshladi. Ovozdagi titroqdan uning ham yig'lab yuborishini anglagan ona o'zini tutdi. Bolasini izlashini xohlamadi. Dardini ichiga yutib, ko'zlarini artdi va ichkariga kirdi. Nima deb boshlashni bilmasdi. "Bolamni olib ketishga keldingizmi?" demoqchi edi, ayta olmadi. So'zni mehmon xonimdan kutdi. Usmon og'aning xotini yengilgina yo'talib, "Qizim, bugun bolani olib ketmoqchi edim" dedi. Shu mahal onaning yuragi dahshatli darajada ura boshladi. O'rtanishi yuzida zuhur etdi. Biroq og'angiz kechasi kelib fikridan qaytganini aytdi. "Balki yetim haqqiga yetarlicha rioya qila olmasmiz" dedi. "Savob olaman deya gunohga qolmaylik. Qizingga ayt, xafa bo'lmasin" dedi. Ona biroz hayajonlandi. Farzandining ketmasligi va mana shunday sevinch bilan ona rosa quvonib ketdi. Uning sevinchlari, quvonchlari bilan qorishib ketdi. Ortiq gapira olmadi. "Nega xafa bo'layin? Majbur emassiz axir. Alloh rizqlarini berar. Rahmat" deya oldi xolos. Usmon og'aning xotini ketdi. Uni kuzatib qolgan ona bolalariga bildirmasdan, xuddi biror ish bilan mashg'ul bo'lgandek, uy ortidagi devorga suyanib yig'ladi. Selu silob bo'lib yig'ladi. Shashqator yig'ladi, to'yib-to'yib yig'ladi. Boshqa bolalar nozu niyoz ichida o'z bolalari boshi egik, xoru xas ichida o'sishini o'ylab, to'yib-to'yib yig'ladi. Qancha vaqt o'tdi? Bilmadi. Birdan esiga tugunja tushdi. Noma'lum xayr sohibi kim? Yoki o'g'rimi? Qochayotib, quvib yetishlariga ko'zi yetib, tugunchani bu tomonga otdimi? Yo'g'e, o'g'ri bir ko'ylak va bir ro'mol uchun o'zini tahlikaga qo'ymas. Bu g'amxo'rlik, yaxshilik alomati. Ona buni xayrga yo'ydi. Alloh go'daklarini och yalang'och qoldirmaydi. Rizqini yetkazadi. Usmon og'aning xotini bolani ololmaydigan bo'ldik deganini qanday tushunish mumkin? Nima bo'lganda ham bolasini olib ketmaganlari yaxshi bo'ldi. Bolalari ko'z oldida, o'z bag'rida o'sadi. Ammo bularni boqib ulg'aytirmoq oson bo'lmadi. Kimga ishonadi? Kimning yumushini bajaradi? Bir kunlik non topish uchun o'zgalar ishigiga ishlashi, birovlarning bolalariga qarab, o'z bolalarini qarovsiz qoldiradi. Bolalarning qornini to'yg'azdi. Tozaligiga, kiyim-boshiga qaradi. Yuz-ko'zlarini siladi. Vaqt 5:00 yaqinlashgan edi. Tuyqus eshik taqilladi. Uyga 12 yoshlardagi bir bola kirdi. Ustiga qurigan xamirlar yopishgan, uniqqan etak.
Bundan bolaning nonvoyxonada ishlashini bilish mumkin. Sochlari, yuz-ko'zlariga un urib qolgan. Sokin, so'lg'in chehrasi, zaifgina vujudi kishida yengilroq bo'lsa-da achinish hissini uyg'otadi. Bola bir ikki yo'talib, "Xola, Jamila xola sizmisiz?" "Ha, o'g'lim." Bola mo'ljaldagi xonadonga kelganiga ishonch hosil qilgach, cho'ntagidan bir kichik daftar olib, qarshidagi beva ayolga uzatdi. "Xola, bu daftarni olib, anavi qayrilishdagi nonvoyxonaga borasiz. Bir varag'ini yirtib, uzatib bitta non olasiz. Ikki varag'ini uzatib ikkita non olasiz." "O'g'lim, buni kim berdi?" "Ustam berib yubordi. Nonvoyxonaga bir keksa odam keldi. Usta bilan suhbatlashdi. Keyin shu daftarni qo'limga tutqazib, sizga berib yuborishdi." "Yaxshi. O'sha kishining ismini bilasanmi?" "Bilmayman-da, xola." "Suhbat payti eshitmadingmi otini?" "Yo'q, unda men ichkarida edim, eshitmadim." Jamila xonimning o'yga tolganini ko'rib, bola so'raydigan savoli qolmaganini anglab, "Men ketyapman, xola. Ko'p qolsam ustam urushadi," deya chiqib ketdi. Jamila xonim, "Bunda bir yaxshilik bordir," deya eshikni yopib ichkariga kirdi. Tongdagi tuguncha, Usmon og'aning xotinining kelib ketishi va nihoyat nonvoyxonadagi non olish taklifi. Erilgandan keyingi ko'ngilsiz hodisalar. Agar u hayot bo'lsa, jigar porasini birovga boqish uchun berish kimning ham aqliga kelardi? Nochorlik qursin. Hozirgi sirli holatlar, g'oyibona marhamatlar, bularning oqibati qanday bo'ladi? Bir qarasang, bolani olishni o'zlari taklif qiladilar va yana o'zlari rad etadilar. Bir yoqdan bildirmay tugun tashlab ketishadi. Yana kimligini aytmasdan kunlik nonlarini ta'min etishadi. Shubhasiz, bu Allohning bir lutfi, karamidir. Mu'min bandasi diliga yetimlarga mehribonlik tuyg'ularini ihson etgan Allohning o'zidir. Yer yuzida o'ziga o'xshagan tul bevalarning holi parishon. Qancha-qanchasi yo'qchilik girdobida. Nima qilish kerak? Bu yordamlarni rad etsinmi? Qabul etsinmi? Rad qilsa, hovuchida ne yemishi bor va qo'lda nima ham kelardi? Bolalarni qanday boqadi? Eridan o'ziga va bolalarga qolgani bir bog' va ikki xonalik kichik uy. Daromad keladigan joy yo'q. Sotishga arzigulik narsa ham. Bunday yordamni qabul qilmoqdan o'zga chora va mulohaza yo'q. Zotan shu paytgacha birovdan biror narsa so'ragan emas. So'rab olgandan ko'ra so'ramasdan kelganiga rozi bo'lmoq balki yaxshiroqdir. Bu maxfiy yordam edi. Bunda Alloh rizosidan boshqa maqsad ko'rinmas edi. Jamila xonim holiga shukr etishi lozim. To'g'ri, mol-mulki bisyor emasdi. Istaganiga erishgan ham emas. Eri o'ldi. Bolalarini bazo'r to'yg'izar edi. Qolaversa, farzandlari bilan birga yashashning o'zi ham katta ne'mat. Xudoga shukr, salomatligi joyida. Tiriklik uchun nomusini toptamaydi. Qolaversa, bu dunyo rohat va farog'at makoni emas-ku. Kim ham istaganini topib murodga yetib, g'am tashvish ko'rmay o'tgan bu dunyoda. Bir vaqtlar onasi unga shunday rivoyat so'zlab bergan edi. Bir podshoh xastalanib uzoq yotib qolibdi. Tabiblar davo topolmabdi. Nihoyat sayyoh bir tabib podshoh yaqinlariga: "Agar hech dardi yo'q bir kishining ko'ylagini kiydirsangiz, kasal shifo topadi," debdi. Buni eshitganlar, "Bundan osoni bormi?" deya ko'ylakni so'rab surishtira boshladilar. Biroq "Dardim yo'q" deguchi topilmabdi. Shaharning boylariga, mansabdorlariga uchrabdi. Hammasi olam jahon dardi borligini aytishibdi.
Nihoyat eshikma eshik yurib izlaganlari holda ham darddan shikoyat etmagan odam topilmabdi. Shundan so'ng qo'shni shaharga xabarlar yuborib, dardi yo'qlar bo'lsa podshoh xursand qilishini bildirishibdi.